sizga ilm qachon yuqadi? Ilm faqat kitob varaqlash bilan hosil bo'lmaydi-da. Agar ilm o'sha bilan yuqqanda Google eng aqlliligi bo'ladi. Bu shunchaki baza xolos. Qanday foydalanish va uni nimaga sarflashga bog'liq-da. Tushunasizmi? Oddiy dastur boshqa narsa, inson boshqa narsa. Sizning ichingizga ilm kirish va uni foydalanishingiz uchun, yuqishi uchun bitta kuchli faktorlar bor, o'shanga amal qilishingiz kerak. Manba olsangiz yaxshi kitoblar bor, ilm olish sirlari degan kitob bor, o'qib chiqing buni. Imom Zarnojiydik. Ilm olish sirlari degan kitob. Kim o'qigan? Yaxshi kitobmi? O'qinglar. Ya'ni shu avtoritet Imom Zarnojiy ilm olish sirlari.